Assalomu alaykum, mani qadrli go'zal homiladorlarim. Sizlarga hozir homiylik jinsini men faslga qarab aniqlashni o'rgataman. Bunaqa metodikani hech qayerda ko'rmagansizlar. Shunchaki videoni oxirigacha ko'ring va 1 minutga qolmay homiylik jinsi necha haftalik bo'lishidan qat'iy nazar osongina qiziqishga bilib olishingiz mumkin. Men shuningdek bitta narsani sizlarga ko'rsatib o'tmasam bo'lmaydi. Buni hamma bilish kerak. Qaranglar, bu mijozim menga homiylik jinsini aniqlatish uchun yozuvdilar. To'g'ri bo'ldi yaqinda. Mana yanvarda yozyaptilar. Men o'sha paytda aniqlab berganman-da, homiylik jinsi menda qizaloq chiqqan. Ko'rib turibsizlar, mana qizcha deganman. Rahmat deyaptilar, lekin xotin o'g'ilga deb plan olgandik. Rosa davolanganmiz ginekologda deyapti. Bularning 3 nafar qizi bor. Bu 4-homila. 93% o'g'il degan ginekolog deyaptilar. Juda baland foiz bu, juda baland. 12-13 haftada ham o'zi o'g'il degan, lekin 16-17 haftada 100% qiz bola deb beribdi. Ikkita ginekologda hisoblatdim, bittasi qiz, bittasi o'g'il deb deyaptilar. Mana menda qiz chiqdi va oxirida menga yozganlar mana. Assalomu alaykum. Homilam jinsini hisoblab aytdingiz. Qiz deb aytgandingiz, o'g'ilga plan qildirganim uchun qizligiga ishonmagandim sizning gapingizga deyaptilar. Lekin qiz farzand degan ekan, qizli bo'ldim. 2-iyun kuni dunyoga keltirdim deyaptilar. Ko'ryapsizlar, mana o'zi adashadimi, o'zi adashishi mumkinmi deb kelasizlar. Bunaqa holatlar men osmondan olmayman. Mana nechtalab natijalar to'lib yotibdi natija. Men faqat murakkab usulda hisob-kitob qilaman. Bular hammasi natija. Men saqlayman har bitta mijozim natijasini. Bu polvonchamizni 18 haftaga o'zi qiz degan, 13 haftada ham, 12 haftada ham, 15 haftada ham, o'zi tug'ruqgacha ham qiz degan holatlar bor. Buni meni hisobiga bo'ladi. Homila joylashishini hisobiga ba'zan polvonchalarimiz mana shunaqa qiz bola bo'lib ko'rinadi, ba'zida esa qizchalarimiz o'g'il bola bo'lib ko'rinadi. Bo'ldi, demak hisob-kitobimizni boshlaymiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi hozir jins aniqlashimiz uchun ayolning tug'ilgan yili va kuni, oyi kerak. 2026-yilda bu ayol olamiz, misol uchun homiladorlik yuz berdi bularda mart oyida. Mart oyida homilador bo'lgan bo'lsa, homila jinsi nima chiqadi? Siz o'zingiznikini yozing, xo'pmi? O'zingizni yilingizni va oyingizni yozing. Bu ayol 91-yil ayol 2026-yilda necha yosh bo'ladi? Ko'pchilik mana shu joyda xato qiladi. 35 yosh deb olib ketadi. 35 yosh ayol deb. Yo'q, yilni 1-yarmida tug'ilganlar 36 yosh deb olinadi. Qolgan qismi yilni 2 va 3-yarmi shundayligicha qoladi, lekin 4-yarmiga ham yosh hisobida ayirishimiz yoki qo'shishimiz kerak bo'ladi. Demak, ayol 36 yosh. 36 yosh ayolda shunaqa metodika mavjudki, bularda homiladorlik yuz bersa, ya'ni homila jinsi o'g'il deb hisoblanadigan, taxmin qilinadigan oila bor. Bular qaysi? Birinchi bo'lib yuz bergan oy 3 bo'lyapti. 3. Bu 36 yosh ayolda 3, ya'ni mart oyi bahor 1-oyi o'g'ilga tushadi. Agar sizda ham shunaqa yuz bergan bo'lsa, o'g'ilga tushadi. 4-oyi ikkilanuvchi o'g'ilga tushadi, sal noma'lumroq. 5-oyi esa yana o'g'ilga tushadi. Ko'ryapsizmi? Bahor faslida mana shunaqa keladi. 36 yosh ayolda mart oyida homiladorlik yuz bergan bo'lsa, katta ehtimol bilan buni o'g'il deb olamiz. Agar sizda undan keyingi yoz oylarida homiladorlik yuz bergan bo'lsa, siz yoshingiz 30 dan tepa bo'ladigan bo'lsa, 30 dan tepa endi olasiz. Agarda misol uchun olaylik, mana 36 yosh bo'lsa, bu ayolda mana shu iyun oyida homiladorlik yuz bergan bo'lsa, qiz deb olinadi. Mana bu avgust oyida homiladorlik yuz bergan bo'lsa, qiz deb olinadi. Iyul oyi esa o'g'il deb olinadi, faqat ikkilamchi. To'liqligicha kelgani mana bu 3 va 5 bahor oyidagi mana shu ikkita oy 36 yoshlar uchun e'tibormand. Endi siz o'zingiznikini olasiz, tasavvur qilaylik, siz 28 yoshsiz. Sizga qanaqa bo'ladi? Sizda ham xuddi shunday tushadi, chunki siz ham juft son tug'ilgan, mana bu hisob-kitobingiz bo'yicha tug'ilgan yilingiz bo'yicha yoshingiz juft son chiqyapti va bu paytda sizda yana xuddi shu narsa ketadi. 5. Agar sizda homiladorlik tasavvur qilaylik, iyun oyida yuz berdi. Men bu joyda qaysi faslni oldim? Bahor va bu joyda yozni oldim. Hali kuz bilan qishni men keyingi videoda chiqaraman. Agar shu videoda kommentlarda juda ko'p kommentariya bo'lib, like'lar bosib, qiziqligini menga ko'rsatib bersanglar, men keyingi videoda to'liqligicha hamma faslni chiqaraman. Hozir bahor va yozni oldim. Tasavvur qilaylik, bu qiz, mana shu ayol iyun oyida homilador bo'ldi. Hayzni olmayapman, men homiladorlik vaqtini olyapman. Va bularda iyun oyida bo'lganligi uchun homila jinsi qizcha keladi.
bu mijozda o'g'il chiqdi, bularda qiz kelyapti. Ko'ryapsizmi, bu juda ham qiziq metodika. Agarda siz menga Gulnara Nabiyevani aynan o'zi 10 talik yoki 20 talik murakkab jamlanmada hisob-kitob qilib berishini xohlayman desangiz, kommentariyada berilgan havola orqali Telegramda aynan meni o'zimga bog'lanishingiz mumkin. Bu yerda murakkab metodikalarni men juda ham mega skidka chegirma narxda qilib qo'yganman. Bemalol foydalanishingiz mumkin. Bu usulni esa qiziqish uchun berib o'tdim. O'zingizning eng yaxshi tilaklaringizni, niyatlaringizni kommentga yozib qoldirishni unutmang, sababi homiladorlikda qilingan eng yaxshi niyatlar zo'r amalga oshadi degan gapni har bittamiz eshitganmiz. Shuning uchun eng yaxshi fikrlaringizni kommentga yozib ketinglar. Eson-omon kichkintoylarni bag'ringlarga bosib olinglar.